Assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsiz. Bugun men sizlar bilan tvorogdan ajoyib shirinlik tayyorlaymiz. Buning uchun bizga yog'liq tvorog, pechenye yoki biskvit, sgushonka, qaymoq va saxirni pudra kerak bo'ladi. Qancha masalliqlar ketishini video ostida aniqroq ma'lumotlar qoldiraman, kirib ko'rishingiz mumkin. Tvorog, saxirni pudra, qaymoq va sgushonkani ketma-ketlikda solib, yaxshilab blenderda bir xil massa bo'lguncha aralashtirib olamiz. Tvorog o'rniga uyingizda maskarpone pishlog'i bo'lsa, uni ishlatishingiz mumkin, mazasi juda ham mazali bo'lib chiqadi. Pechenyeni mayda bo'laklarga bo'lib olishimiz kerak bo'ladi. Yana bir narsani aytib o'tmoqchimanki, pechenyeni uyingizda bor pechenyedan foydalanishingiz mumkin. Albatta shunaqasi bo'lishi shart emas, yoki buni o'rniga biskvitdan foydalanishingiz ham mumkin. Pechenyelarni maydalab bo'lganimizdan so'ng o'zingiz xohlagan idishlarga solib chiqamiz. Tvorogli massamizni tayyorlab bo'lganimizdan so'ng, uni konditer qopiga solib yoki shunchaki qoshiq bilan solib, idishlarga bir tekisda qilib solib chiqishimiz kerak bo'ladi. Boshida sizga aytish esimdan chiqibdi. Tvorogli massamizning yarmiga kakaodan qo'shib olamiz. Massasi juda ham mazali chiqadi. Tvorogli massa va kakaoni yaxshilab aralashtirib bo'lganimizdan so'ng uni ham konditer qopiga solib olamiz. Kakaoli massani ham joylashtirib chiqqanimizdan so'ng ustidan shokoladli glazurni yoyib chiqamiz va idishimizni urib-urib silkitib olamiz. Mana shunda massamiz ichiga bir tekisda yoyilib joylashadi. Shundan so'ng ularni muzlatgichga 2 soatga qoldiramiz. Ustini o'zingiz didingizga moslab bezatib olishingiz mumkin. Bu shirinlik juda ham foydali va mazali. Uni nonushta va bayram dasturxoniga bemalol tortishingiz mumkin. Yoqimli ishtaha.